laboratoriyamızdan bo'ldi, institutimizdan bo'ldi, pikap qoldi. Bizi hozir i kinologiyamizdan. Takomillashtirib dunyoning hammasi sevrlardan qarasak, 98% nabuzga bo'lishadi. Oliygohimda o'tiringa, assalomu alaykum. Deklaratsiyani oldim, respublika bo'yicha 3000 ta odam to'ldirishdi. Bugungi kunda 40000 oshib ketdi deklaratsiyani to'ldirishdi deyiladi. Birinchi tarmoq boshqarma korrupsiyadan xoli hudud bo'ladi. Xo'p, oylik bilan, uy bilan, sharoit bilan bolalaringizni o'qish bilan ta'minlayman. O'g'irlik qilmang deyapti. Shunga munosabat katta ma'rifat va madaniyat bo'lmaydi. O'z rostlar. Muhtaram prezident, markazlashtirilgan masofaviy elektron deklaratsiyalash boshqaruv posti o'z faoliyatini tanishtirishga tayyor. Axborot beruvchi boshqarma boshlig'i Kabulov. Erkin. Sohani tarmoqni mutaxassis hal qiladi. Mutaxassis bo'lsa, senga oson bo'ladi. Qayerda tugatgansiz? Boshqamas. Qachon? 2012-yil. Biznes xodimlari mashg'ulotlar. Rahmat.